Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashning ma'naviy-ma'rifiy asoslari kursining o'rganishning ahamiyati mavzusida sizlar bilan biz bugun to'xtalib o'tamiz. Demak, bugungi mavzumuzga e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan bir qancha masalalar haqida bugun to'xtalib o'tamiz. Demak, birinchi rejamizning birinchi savoli 20. asr oxiri, 21. asr boshlarida dunyoning geografik siyosiy xaritasidagi o'zgarishlar, xalqaro maydondagi mafkuraviy vaziyat, O'zbekiston Respublikasida diniy qatiyatlarga erkinlik berilishi, ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashning ma'naviy-ma'rifiy asoslari kursining predmeti, obyekti va vazifalari haqida bugun sizlar bilan to'xtalib o'tamiz. Haqiqatan ham prezidentimiz hozir kunda eng dunyo miqyosida global muammo bo'lib turgan terrorizm, ekstremizm kabi muammolar haqida dastlab 2017-yilda nashr etilgan Milliy taraqqiyot yo'limizni qat'iyat bilan davom ettirib yangi bosqichga ko'taramiz nomli 1-jild asarlarida quyidagi fikrlarni aytib o'tadi. Ayniqsa xalqaro terrorizm, ekstremizm, narkotrafik, diniy qarama-qarshilik, noqonuniy migratsiya, odam savdosi, ekologik muammolar, ayrim mintaqalardagi iqtisodiy nochorlik, ishsizlik, qashshoqlik kuchayib borayotgani butun insoniyatni qattiq xavotirga solmoqda. Ana shunday o'ta murakkab va qaltis sharoitda qanday yo'l tutish, qanday qilib tinchlik, osoyishtalikni saqlash, barqaror rivojlanishni ta'minlash mumkin degan savol barchamizni jiddiy o'ylantirishi zarur degan fikrni prezidentimiz aytib o'tgan edilar. Darhaqiqat 20. asr oxiri, 21. asr boshlaridagi dunyo miqyosidagi siyosiy, geografik vaziyat, mafkuraviy vaziyat haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 20. asr oxiri, 21. asr boshlarida mafkuraviy munosabatlar o'ta keskinlashganligi bilan xarakterlanadi. Bu davrda bipolar tizim, ya'ni ikki qutbli tizimlar o'rtasida bir tomonda sobiq Sovet ittifoqi boshchiligidagi sotsialistik lager mamlakatlari turgan bo'lsa, ikkinchi tomonda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi boshchiligidagi g'arb mamlakatlari o'rtasidagi g'oyaviy mafkuraviy kurash tugashi va yangi mustaqil davlatlarning paydo bo'lishi bilan dunyodagi geosiyosiy va geoiqtisodiy manfaatlarning tubdan o'zgarishiga olib keldi. Xuddi mana shu xaritada ko'rib turganingizdek, mamlakatlar haqiqatan bir qancha ikkita asosiy lagerga 20. asrning ikkinchi yarmida, ya'ni ikkinchi jahon urushidan keyin bo'linib ketgan edi. Ya'ni yuqorida aytganimiz sobiq Sovet ittifoqi bilan hamkorlikda bo'lgan bir qancha mamlakatlar, deylik 40 dan oshiq mamlakatlar sotsialistik tuzumni qo'llab-quvvatlagan yoki shu tuzumga o'tgan bir qancha mamlakatlar mavjud edi. Yoki g'arbni 70 ga yaqin mamlakatlar Amerika Qo'shma Shtatlari boshchiligidagi o'sha sobiq Sovet ittifoqiga qarshi bo'lgan lagerni tashkil etishardi va bu ikkala qutb o'rtasidagi ikkala qarama-qarshi mafkura o'rtasidagi kurash 20. asr oxiriga kelib tugadi va dunyoda bir qancha mustaqil davlatlar mavjud bo'lganligini kuzatishimiz mumkin. Masalan, eng katta bu o'zgarish sobiq Sovet sotsialistik respublikasining parchalanishi, ya'ni 15 ta mustaqil davlatga bo'linib ketishi hisoblanadi. Ma'lumki, sobiq Sovet sotsialistik respublikasi aynan 20. asr oxiriga kelganda juda qiyin muammolar girdobida qolgan edi. Qayta qurish yillarida erkinlik qisman berilgan o'sha matbuot erkinligi va boshqa jihatlar bo'lishiga qaramasdan, lekin mamlakat turg'unlik holatda qolib ketganligi, iqtisodiyoti juda zaif bo'lib qolganligi, g'arb mamlakatlariga nisbatan yalpi ichki mahsulotning kishi boshiga taqsimlaganida, umuman iqtisodiy ko'rsatkichlarning turli sohalarda orqada qolayotganligi, oziq-ovqat muammosi paydo bo'lganligi va bundan tashqari o'sha davlatlarning milliy mustaqillik uchun kurashi holatlarini kuzatishimiz mumkin. Masalan, dastlab 1990-yildayoq slayddan ko'rib turibsizki, bir qancha mamlakatlar Litva, Latviya, Estoniya,
Armaniston kabi davlatlar o'z mustaqilligini e'lon qilishadi. Va 1991-yilda navbat bilan Gruziya, Ukraina, Belorussiya, Moldova, Ozarbayjon, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Rossiya va Qozog'iston o'z mustaqilligini e'lon qiladi. Demak, 20. asr oxirida eng katta o'zgarishlardan biri bu sobiq Sovet Respublikalari ittifoqining parchalanib ketishi hisoblanadi. Xuddi shunday 20. asr oxirida Germaniya Demokratik Respublikasi, ya'ni 1949 yil 7 oktyabrda tashkil etilgan Sharqiy Germaniya ham deb ataymiz mamlakat 1990 yil 3 oktyabrgacha mavjud bo'ldi va bilasiz o'sha 1989 yilda va 90 yillarda Berlin devorining qulashi natijasida Germaniya Demokratik Respublikasi tugatilib, u Germaniya Federativ Respublikasi bilan birgalikda yagona Germaniya davlatiga aylanganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Yana bitta muhim geografik siyosiy o'zgarish shundan iborat bo'ldiki, 20. asr oxirida Yugoslaviya Sotsialistik Federativ Respublikasi 1945 yil 29 noyabrda tashkil etilgan mamlakat 1992 yil 27 aprelga kelib butunlay Yevropaning janubi sharqiy qismi, Bolqon yarimorolining shimoli g'arbiy qismi va markazida mavjud bo'lgan davlat 6 ta mamlakatga bo'linib ketdi va bu mamlakatlar ham ilgari sotsialistik rejim bo'ladigan bo'lsa, endi bozor munosabatlarini tanlagan mustaqil davlatlarga aylanib ketganligini kuzatishimiz mumkin. Hattoki hozirgacha kuzatamiz, masalan, Serbiyani bo'linish holatlari, masalan, etnik albanlar Kosovani mustaqil qilib olish uchun harakat qilganligi va bir qancha davlatlar hatto Kosovani mustaqil davlat sifatida tan olganligini ham ko'rishimiz mumkin. Demak, bu mamlakat Yugoslaviya degan mamlakat ham 20. asr oxiriga kelib tarix sahnasidan butunlay yo'qoldi. Xuddi shunaqa o'zgarishlardan, juda katta o'zgarishlardan biri 20. asr oxiriga kelib Chexoslovakiya mamlakati o'zi 1918 yil 28 oktyabrda tashkil etilgan va mana shu Chexoslovakiya mamlakati 1993 yil 1 yanvarda butunlay mamlakat ikkiga bo'linib ketdi. Chexiya va alohida Slovakiya mamlakatlariga parchalanib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, 20. asrning oxiriga kelib dunyo siyosiy xaritasida xuddi mana shunaqa o'zgarishlar bo'lganligini kuzatamiz. Endi 21. asrda mafkuraviy munosabatlar keskinlashuvini biz qanday holatlarda ko'rishimiz mumkin? Masalan, uni bir necha jihatlariga e'tibor qaratishimiz kerak. Birinchidan, yuqorida aytganimiz bipolyar tizim, sobiq Sovet ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari boshchiligidagi bipolyar tizim o'rtasida kurash tugagan bo'lsa-da, lekin g'oyaviy, mafkuraviy kurash to'xtagani yo'q. Dunyoda mafkuraviy kurashning yangicha ko'rinishlari ekstremizm, terrorizm, separatizm, buyuk davlatchilik shovinizmi, fundamentalizm kabi yosh mustaqil davlatlarga g'oyaviy, mafkuraviy ta'sir ko'rsatishga intilayotgan tahdid tashqi kuchlarning jahon maydonlarini mafkuraviy jihatdan bo'lib olishga urinishlari paydo bo'lishiga olib kelganligini kuzatishimiz mumkin. Demak, bevosita bizning bugungi mavzumizga taalluqli bo'lgan yuqorida aytganim sotsialistik lager va deylik g'arb mamlakatlari boshchiligida deylik o'sha vaqtda kapitalistik tuzum mamlakatlari deb nomlangan mamlakatlar o'rtasidagi mafkuraviy kurash to'xtagan bo'lsa-da, lekin uni o'rniga ekstremizm, ya'ni o'ta keskin degan ma'noni anglatuvchi biron bir aqidaga, o'zining qarashlariga qaysidir guruhlar, masalan, din niqobi ostida o'sha guruhlar o'zining g'oyalariga yopishib olib, uni odamlarga o'ta keskin munosabat bilan singdirishga harakat qilishi yoki jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlarni qabul qilmaslikka harakat holatlarini biz ekstremizm ma'nosida ko'rishimiz mumkin yoki terrorizmga e'tibor beradigan bo'lsak, qo'rquv, dahshat degan ma'noni bildiruvchi lotincha so'zdan olingan terrorizmning asosiy maqsadi shundan iboratki, bu terrorchilar deylik biror bir davlatda terrorchilik aktini sodir etish bilan birgalikda asosiy maqsad undan ham qaysidir ma'noda boshqacha maqsadni ko'zlagan bo'ladi. O'sha terrorchilik aktlaridan
odamlarni qo'rqitish, ularni vahimaga solish asosiy maqsaddan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Yoki yuqorida aytganimiz o'sha mamlakatlar, masalan, sobiq Sovet ittifoqi parchalangan bo'lsa-da, lekin u davlatdagi o'rinda yuzaga kelgan mamlakatlar, ilgari buyuk bo'lgan davlatlar o'zining o'sha buyukligini saqlab qolishga harakatni kuzatishimiz mumkin. Yoki Amerika Qo'shma Shtatlari kabi mamlakatlarda pan-amerikanizm harakatini, ya'ni dunyoda bir qutbli dunyoni yaratish haqidagi g'oyalarni ilgari surish holatlarini kuzatishimiz mumkin. Yana bitta jihat, o'sha shovinizm so'zini ma'nosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak ham, bu Nikola Shovin degan Napoleon armiyasida shaxs o'tgan va u haqida Akoka Kanerlar, fransuz yozuvchilari Uch rangli kokarda degan asar yozgan va o'sha kokarda, Uch rangli kokarda asarining bosh qahramoni Nikola Shovin o'ta shovinist bo'lib, fransuz millatini boshqa millatlardan ustun ekanligini, Napoleon shaxsiga sig'inishni targ'ib qilgan va shundan shovinizm, ya'ni millatchilik tushunchasi paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki fundamentalizm, aqidaparastlik ham deb aytishimiz mumkin. Fundament asos qilib oladi. Masalan, mustaqillikni dastlabki yillarda kuzatgan holatimiz shundan iborat bo'ldiki, masalan, Arab xalifaligi davridagi jamiyatni, tuzumni asos qilib olib, boshqa har qanaqa g'oyalarni, fikrlarni, qarashlarni rad etishga asoslangan fundamentalizm kabi g'oyaviy, mafkuraviy qarashlar majburan singdirishga harakat bo'lganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Yoki ikkinchi jihatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, jahon ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar tizimida keskin o'zgarishlar bo'lib, endilikda mamlakatlar g'oyaviy siyosiy mansubligi emas, balki iqtisodiy taraqqiyoti bilan bir-biridan farqlana boshladi. Ya'ni boy mamlakatlar, ya'ni rivojlangan mamlakatlar, eng taraqqiy etgan mamlakatlar, rivojlanayotgan mamlakatlar va uchinchi dunyo mamlakatlari kabi, deylik, kambag'al qashshoq davlatlar kabi mamlakatlar bir-biridan farqlana boshladi. Dunyoning iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakatlari yirik-yirik transmilliy korporatsiyalar shundayki, bu nafaqat bitta davlat, jamiyatda faoliyat ko'rsatadi, butun dunyo miqyosidagi juda katta, deylik, savdo, iqtisodiy imkoniyatlarga ega bo'lgan yirik-yirik korporatsiyalar, yirik-yirik korxonalar paydo bo'ldiki, mana shu korporatsiyalar o'rtasida yangi iqtisodiy bozorlar uchun kurash kuchaydi. Xususan, yangi mustaqil bo'lgan mamlakatlar, deylik, bizning mamlakatimiz O'zbekistonda bozorlarni egallash uchun ham o'sha rivojlangan mamlakatlar va transmilliy korporatsiyalar o'rtasidagi yangi iqtisodiy bozorlar uchun kurash boshlanganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Uchinchi jihati shunda ko'rinadiki, xalqaro miqyosda tashqi kuchlarning siyosiy, iqtisodiy manfaatlarining kurashuvi, energiya taqchilligi, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, siyosiy yetakchilik, ya'ni global liderlikni saqlab qolish va qo'lga kiritish uchun kurashlar zaminida yangi geosiyosiy, mafkuraviy kurash maydonlari yuzaga kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bu qanday ko'rinishlarda? Masalan, Afg'oniston, Suriya, Iroq yoki 2011 yildan boshlangan deyarli bironta arab mamlakatida, hamma mamlakat arab mamlakatlarida sodir bo'lgan arab bahori voqealari, rangli inqiloblar, savdo urushlari kabi turli mafkuraviy kurashlar maydonlari vujudga kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bu 20. asr oxiri, 21. asr boshlarida dunyo mafkuraviy jihatdan xuddi shunaqa holatlar yuzaga kelganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi O'zbekiston mustaqillikka erishgandan keyin shunaqa g'oyalar paydo bo'ldiki, deylik, bir qutbli dunyoni yaratish, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari boshchiligidagi bir qutbli dunyoni yaratish g'oyasi, yoki endi bir qutbli emas, dunyolar ko'p qutbli bo'ladi, sivilizatsiyalar o'rtasidagi kurash bo'ladi degan g'oyalarni ilgari suruvchi, demak, g'oyalar paydo bo'ldi. Masalan, Samuel Phillips Huntington sivilizatsiyalar to'qnashuvi degan o'sha 1993 yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida jurnalda nashr etilgan o'zining asarida, keyinchalik 96 yil alohida asar sifatida nashr etilgan o'sha
asarda endi sivilizatsiyalar o'rtasidagi kurash ketishi, masalan islom sivilizatsiyasining o'rni oshishi yoki g'arb sivilizatsiyasi kabi sivilizatsiyalar yuzaga kelishi, turli sivilizatsiyalar o'rtasida to'qnashuv yuzaga keladi 21. asrda degan g'oyalarni ilgari surganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki Aleksandr Gelevich Dugin ko'p qutbli dunyo nazariyasi degan asarni slaydda ko'rib turibsiz, 2012 yilda yaratgan va aynan ana shu asarda quyidagi sivilizatsiyalar o'rtasida endi to'qnashuvlar dunyo ko'p qutbli bo'ladi degan g'oyani ilgari surgan. Masalan, g'arbiy deylik mamlakatlar, bunga Amerika Qo'shma Shtatlari va g'arbiy Yevropani kiritishimiz mumkin. Yoki pravoslav dunyosi, Yevroosiyoda Rossiya, o'sha Ukraina kabi mamlakatlarni o'z ichiga olgan hududni, hatto Qozog'istonni ham pravoslav Yevroosiyosiga qo'shganligini kuzatishimiz mumkin. Yoki islom mamlakatlari, alohida Hind alohida sivilizatsiyasi yoki shunaqa qutb bo'lishi mumkin. Hindiston konfutsiychilik ta'limoti g'oyalari ilgari surilgan mamlakatlar, Xitoy boshchiligida alohida o'sha bir qutbni tashkil qilishi mumkin ekanligi haqidagi fikrlar bayon qilingan. Bilasiz, deylik 2014 yilda yalpi milliy mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha hatto Amerika Qo'shma Shtatlaridan Xitoy o'tib ketganligi va prognozlarga ko'ra kelajakda Amerika Qo'shma Shtatlaridan ham yalpi ichki mahsulotni kishi boshiga taqsimlaganda ham o'tib ketishi mumkinligi haqidagi g'oyalar ilgari surilyapti. Xuddi shunday Xitoy ko'p qutbli dunyoning asosiy mamlakatlaridan biri bo'lishi haqidagi fikrni Dugin ilgari surgan. Yoki Yapon o'sha bir qutbni tashkil etishi, Yaponiya yoki Lotin Amerikasi alohida bo'lishi mumkin ekanligi, Buddaviy mamlakatlari yoki alohida qutbni tashkil etishi, Afrika alohida qutbni tashkil etilib, xuddi shunaqa ko'p qutbli dunyo bo'lishi mumkin degan g'oyalar ilgari surilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi nima uchun bizning diniy ekstremizm va terrorizmga qarshi kurash ning ma'naviy ma'rifiy asoslari degan alohida kurs tashkil etilganiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish va qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2019 yil 3 maydagi 4307 sonli qarorida jamiyatda ekstremizm va terrorizmga qarshi ijtimoiy profilaktika mexanizmlarini takomillashtirish mavzusida ilmiy tadqiqotlar amalga oshirilishi kerakligi alohida asosiy maqsad sifatida ilgari surilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu fanning vazifalari dunyoning siyosiy mafkuraviy manzarasini, unda kechayotgan g'oyaviy kurashlardan ko'zlangan tub maqsad manfaatlarning asl qiyofasini ochib berish, terrorizm, ekstremizm, fundamentalizm tushunchalarining mazmun mohiyatini, jamiyat rivojiga tahdidini tahlil qilish, Markaziy Osiyoga deylik ularning tahdidi, O'zbekistonga tahdidi va O'zbekistonda vijdon erkinligini ta'minlanishi, konfessiyalararo hamjihatlikning ilgari surilishi kabi muhim jihatlarni mana shu fan davomida o'rganib boramiz. Qisqacha mana shu e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.